Mustaqillik bayramiga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Siz maktabga kelganingizdan buyon harflarni o'rgandik, tovushlarni o'rgandik, to'g'rimi? Hamma biladimi endi? Ha, shuning uchun bugun siz savodxonlik guvohnomasini olish uchun bayram qilamiz. Bayramdan keyin ham vatanimizga kerakli insonlar bo'lib yetishga ota-onamiz orzu qilgan farzand bo'lishga harakat qilamiz. O'zbekiston haqida she'rlar bilamizmi? Ha. Marhamat bo'lmasa. Agar bo'lsa bir zaman siz qo'lidan qo'ldan hujjatlar aysiz meni kichik do'stlarim, vataningiz sevar shunchalar. Ya Rabbur O'zbekiston el yurt bo'lajak. Kutar meni baxtli davron go'zal porloq kelajak. Sen kimsin o sen? Ben Ali Bey Sol.
kirib bilmasa, shu kechagina tug'ilgan alif belidagini ko'rsatdi ya. Ha, albatta. Voy, albatta emas, yana albatta emas. Siz bolajonlarni ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rmadim. Yur, seni bolajonlarning yoniga olib boraman. Aldamayapsizmi? Ular meni bu yerga taklif qilishgan edi. Oppoq sochlari bilan seni aldarmidim? Sochingiz oppoq emas, xola. Ayni yo'yapman-da. Oh,
mehmonlar. Ko'pni ko'rgan ustozlar salom. Dilimdan jo'shadi chuqur ehtirom. Sizlarga salom, salom, assalom. Assalomu alaykum ota-onalar. Bolajonlar, mehribon ustozlar. Mana bugungi tadbirimizga bolajonlarimiz kelibdi. Bolajonlar, sizlarni men kichagina qayg'uli gapim borda. Alibbejonimizni o'g'irlab ketishibdi-da. Uni qutqarib olishga yordam beramizmi? Juda ham yaxshi. Bolalardan tashqari bizga kitobimizni qutqarib olishimiz uchun ularsiz hech narsa qila olmaymiz. Eng asosiy, eng zarur inson. Maktabimiz jonkuyar rahbari, direktori Nomonjon Qaynarovga so'z beramiz. Bizga yordam bering. Assalomu alaykum. Bugungi tadbirga yig'ilgan hurmatli ustozlar, ota-onalar, mehmonlar. Avvalambor bizning muassasaga qadam ranjida qiluvchilar, xush kelibsizlar. Farzandi bunday quvonchini ko'rishdan ortiq baxt bo'lmasa kerak. Mana bugun farzandlaringizni xayr alibbo bilimlar kuniga yig'ildilaring. Avvalom fursatdan foydalanib ota-onamiz uchun ham, hammalar uchun ham qo'shaloq bayram oldimizda mana 2023-yil eshik qoqib turibdi. Shuning uchun mana shu 2023-yil hammamiz uchun birinchi navbatda farzandlarimiz o'zimiz uchun bir quvonchli, esda qoladigan barakotli yil bo'lsin. Mana arzimagan bir 2 oy, 3 oy muddat ichida kechagina maktabga qadam qo'ygan farzandlarimiz bugun alifboni to'liq harflarni o'rganib, mana endi o'qishga kirish oldidan to'planib turibmiz. Bunda farzandlarimizni ozgina muddat ichida bunda yutuqlarga erishish uchun mana Yuzovxon boshchilik qilayotgan sinf rahbarlari, uni yonida yelkadosh turgan mana to'garak rahbarlari Dilraboxonni mehnatlari juda ham katta. Bu ozgina muddat ichida farzandlarimizni harfni o'rgatib, vatan haqidagi chiroyli she'rlarni, ota-ona haqidagi chiroyli she'rlarni, ustoz haqidagi chiroyli she'rlarni o'rganib, buni siz bilan bizga ko'rsatish uchun juda katta mehnat ketgan. Buning uchun yana bir bor ustozlarimizga katta rahmat aytaman. Sog' bo'lasizlar. Ilohim farzandlarimizni bitiruv kechalarida ham mashhadda o'tirgan hamma o'quvchilarimiz, ustozlarimiz, ota-onalarimiz qatorimizdan xato bo'lmasdan bularni shu 11 sinfda bitiruv kechalarida ham birgalikda mana shunday bayramni nishonlash hammamizga nasib qilsin. Yana bir bor bugun sizlarni bilimlar bayrami hamda kirib kelayotgan yangi yil bayrami bilan qizg'in tabriklayman. Farzandlarni baxtiga sog'inglar, farzandlarning kamolini ko'ringlar. Hammamiz yana bir bor mana shu qatorimizdan xato bo'lmasdan eng bir yaxshi kunlarimiz mana shunday tadbirlar bilan, chiroyli kunlar bilan o'tsin. Ularni baxtini ko'rish hammamizga nasib qilsin. Salomat bo'linglar, xush kelibsizlar. Maktabimiz el oldi o'quvchi
oy yıldız yardırar. Ağamdır kız dikdik askarı. Kuş oy yıldız yardırar. Ağamdır kız dikdik askarı. Oh.
ham bilimdor ekansizlar. Men sizlarni ko'rib, o'z sehrimni ishga soldim va ayib berdim. Jonni qutqarib keldim va boshqa kitoblarni olib keldim. Salom aziz bolalar, chiroyli gullolalar. Bilimdonsiz siz bugun, birondir har so'zingiz. Men alifbe kitobi o'rgatdim sizga harflarni, unli undosh tovushlarni, harflarni o'qib, diktantlarni yozdingiz, she'rlarni yoz olishni o'rganib ham oldingiz. Qani bolajonlar, men sizlarga harflarni taqdimlay. Ne?
chaqsa osmonda aslo qo'rqib yurmaydi. Ne vardır sinyalda, ya ki biror kengilda tog'da tekizda sizdan darada
Mana yana kim tashrif buyurishini xohlar edilaring? Mana yaqinda yangi bayram bo'ladi. Qorbobosiz biz bayramni o'tkiza olmaymiz. Bo'lmasa hozir hammamiz birgalikda chaqiramiz. Qorbobojon. Qo'shqingiz bormi? Ha! Aytib berasizmi? Ha! Unda biz sizlarni tomosha qilamiz. Hozir ota-onalardan taklif qilamiz. Marhamat. Yuragida o'tib olib chiqadi. Bola canım diğerler çıkardı. Merhamet, vaktimiz gitti yaptı. Biz roh fakat. Bola koliler. 3-4 bana tezkor bola canlar onasını tofu aldı. Davra bilgiler. Kimi onası çıktı? Kareler. Yöneye gelin. Gelin koli. Dildora Han. Ha. Yana ota-onalar chiqa qolinglar. Bo'lib qolinglar yana ikkita. Qiziqarli bo'ladi-da bo'linglar. Ha? Yana kim? Kela qoling, marhamat. Ha, mana 6 kishi. Qaringlar, endi biz mehmonlarimiz o'tirib chiqib turishadi, chiqib. Hozir sizlar bolalaringiz bilan raqsga tushib berasizlar. Qorbobomizni qanday sizlarni raqsga tushirayin tomosha qilinglar. Basıda man gazeta da dedim. Ha, o'yindan chiqamiz. Endi qolgan ota-onalar diqqat bilan eshitinglar. Bolajonlaringizga o'xshab tushyor bo'linglar. O'qituvchining gapini yilib olish kerak-da bolajonlar. Eshiting. Hozir sizlar gazetani ikkiga bitirasizlar. Va o'yinni davom ettirasizlar. Qorbobomiz o'tirib tomosha qiladilar, boshladi ya bo'lmasa. Joyimiz tor bo'lsa yaqmi, chiqamiz. Qani oxirda kim qolarkin? Yana ikkiga bitiraymiz. Qani onalarni mahoratini ko'ramiz-da qanchalik bolalari bilan. Diqqat qilib qarab turamiz-da. Boshlaring. Olqishlab tursalaring yana ham yaxshi bo'lardi. Oh,
uyga tishlarini ham hisobga oling. Zo'ravon.com'da yana bitta bitirishadi gazetani. Qani qiyin ekan? Qani ko'ramiz kim topdi? Vazn ham kelyapti faqat yengillik. Boshlaring. Dedi. Rahmat. Bugünkü oyunumuzu mutlaka olalım. Akbar babacan kime gel? Bana kutlar. Biz gayretli kalbi tutalım. Ayasa mı? Gel. Rahmat. Topkırlıları. İşte zükkalileri, çapkalileri için sizlerge korbobada soğukası var, çiçekleri biramız. Rahmat, alkışla koyamız. Korbobacan, koma şakalas, bolacanlarımızı. Bak.
Şükrana aytamız kutluq küllerge, manoge, mazmunge, tuluq küllerge, farovon, ravshon, uluq küllerge. Endigi navbatimizni Bibi Sarohanga beramiz. Salom haqida chiroyli qo'shiq aytib beradi. Marhamat. Ustozlar, aziz ota-onalar, shirin bolajonlar. Shu bilan bugungi 1A sinf ishtirokidagi savodxonlik bayram tadbirimiz nihoyasiga yetdi. Men shu fursatdan foydalanib, barchaga sog'lik, salomatlik tilab qolaman. Mehribon ota-onangiz, bolajonlar, ona yurtimizga, xalqimizga xizmat qiladigan bilimdon, serqirra, ijodkor, fidoi farzandlar bo'lib yetishlaringni Allohdan tilab qolaman. Bilimlarni chuqur egallanglar. O'z vataningizga chin dildan xizmat qilishga astoydil bel bog'linglar deb qolaman. Rahmat. Hozirgi navbatni sinfimiz komitet raislaridan so'z beramiz. Bolajonlarimiz tabriklashdi. Assalomu alaykum. Aziz ustozlar, aziz ota-onalar, jajji farzandlarimiz. Ustozimiz Go'zalxon, Dilraboxon, sizlarga alohida tashakkurlarimizni bildiramiz. Shu fursatdan foydalanib, men avvalo ustozlar, ota-onalar, hammalaringni kirib kelayotgan yangi yil bayrami bilan tabriklayman. Jajji bolajonlar, hammalaringni shu savodxonlik bayrami, kirib kelayotgan yangi yil bayrami bilan tabriklayman. Ustozlaringga shunday mashaqqatli mehnatlaringda sizlarga yanada kuch quvvat, sabr qanoat tilab qolaman. Farzandlarimiz ilohim katta yigitlar, qizlar bo'lib el to'riga yaraydigan yaxshi kasb egalari, baxtli oila egalari bo'lishlarini tilakdoshman. Rahmat. Sog' bo'linglar. Hozir qo'rqoqlarimizni sovg'alarini olishdan oldin maktabimiz psixologiga Mahliyoxonga so'z beramiz. Bularga savodxonlik ma'lumotnomalarini topshirishga bizga yordam beradilar. Marhamat. Sizning birinchi kitob alifbeni o'qib tugatib, hamma harflarni o'rganib oldingiz. Endi siz vatan, ona kabi ulug' so'zlarni o'qiy olasiz, yoza olasiz. Yodingizda tuting, ushbu savodxonlik guvohnomasi yo'qnomasining sohibi doimo a'lo o'qishini namunali xulq egasi bo'lishi lozim. Hurmat bilan Bibi Sarohon, tabriklayman. Durdonaxon. Alpaslan Gisinay. Durdona Xon. Diyora Xon. Muslima Xon. Xushnudbek. Amirbek. Amirbek. Jahongir, qarsilarni olqishlab turamiz. Madina Xon. Dildora Xon, kelaqon. Abrorjon. Elnur. Mohd